Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Irodaxon, siz bo'lasizmi? Да. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, kim bu? Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barakatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin, ilohim. Rahmat, kattakon. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarni siz tomonga yo'llab qolgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz? Qay bir yaqin insoningiz mana shunday chiroyli tabriknomalarni biz orqali siz tomonga yo'llagan bo'lishlari mumkin? Singlim bo'lsa kerak. Yana yaqin insonlaringizdan taxminlaringiz bormi? Yana kim? Shu oila a'zolarimda, yaqinlarim. Sizni yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi, hurmat qilguvchi yaqin insonlaringiz nomidan sizni bu dunyoga kelishingizning sababkori voliday muhtaramangiz Feruzaxon opa tomonlaridan go'zal maktub yetib kelgan ekan. Ijozat bersangiz, mana shu voliday muhtaramangizni sizga atalgan ezgu tilaklarini o'qib eshittirsam. Ha. Assalomu alaykum, qadri baland, qadrdonim, qadrli insonim. Meni bu dunyodagi farishtam, bebahoyim, dunyolarning nuriga, jannatlarning huriga alishmagan mehrligim, mehribon farzandim. Seni bugungi go'zal kuning, shukronalik shodiyona ayyoming bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Senga Robbim Rahmonimdan eng chiroyli, eng go'zal tilaklarni tilab qolaman. Ilohim umri joning uzun, tani joning sog' salomat bo'lsin. Rizqingga Allohim fayz va barakatlar bersin. Fayzli, barakatli kunlaringning safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Parvardigori olamim doimo seni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Yaxshilarga hamroh qilsin u yomonlardan yiroq qilsin. Seni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Har bir kuning mana shunday baxtlarga limmolim to'la bo'lsin. Baxtli kunlaringning safi ko'paygandan ko'payaversin. Mana shunday baxtiyor kunlarni, unutilmas damlarni oila bag'rida, yaqinlar davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni yaratganim nasib ro'za aylasin. Yuzingdan kulgi tabassum hech qachon arimasin, jigarbandim. Qalbingdan mehru muhabbatni, iymon halovatni Allohim hech qachon ayirmasin. Har bir o'ylagan orzu havaslaringga, niyat va tilaklaringga seni suygan bandalar qatorida Allohim yetkazaversin, ilohim. Baxt va kamolingni ko'rib quvonib yurishni bizlarga-da nasib ro'za aylasin. Sendek farzand bilan siylagani uchun, seni bizlarga tuhfa aylagani uchun yaratgan egamdan minnatdorman. Hamd va sanolarim bo'lsin. Ilohim, Allohim uyingga nur, qalbingga huzur, ishlaringga esa omadlar ato aylayversin. Aziz boshing hamisha omon bo'lsin. Dunyodagi muqaddas dargohlarda Allohim mana shunday go'zal kunlarni barchamizni mehmon qilsin. Dilingdagi orzu havaslaring, tilingdagi tilagan niyatlaringga, go'zal duoy istaklaringga Allohim yetkazsin seni. Mehribonim, har bir bosgan qadaming fayzli, har bir bosgan yo'llaring nurlarga to'lsin. Hamisha mana shunday go'zal kunlarning sohibasi bo'lgin. Doimo qalbingda Alloh, tilingda bismillah, qo'lingda esa mehr to'la Qur'on bo'lsin, mehribonim. Rahmat, kattakon. Allohim yetkazgan buyuk ne'matim, ham fikr, ham dardim, ahli jannatim, borligim, shodligim, ulug' davlatim, o'zimni farishtam, mehribon qizim. Qalbim yarasiga malhamim o'zing, gullagan bog'imga chamanim o'zing. Hech darddan iltimos yoshlama ko'zing, o'zimni yagona mehribon qizim. Deya mana shunday chiroyli, go'zal istaklarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat, kattakon sizga. Men o'zlariga telefon qilib aytaman. Rahmat, kattakon sizlarga ham, hamma yaqinlarimga, oila a'zolarimga, hammaga rahmat, kattakon. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling, oltin boshingiz omon bo'lsin. Bunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring deymiz. Doimo yaqinlar ardog'ida bo'lmoqlikdan aslo charchamang. Salomat. Kattakon. Xo'p, kuningiz yaxshi o'tsin, charchamang. Rahmat. Oilasi sog', sardorim o'g'lim, qizim Xayriniso. Bobosini erkasi, ona qizim. Quyib qo'ygan yoshligim xuddi o'zim. Siz borsizki, yorug'dir mudom bu yuzim. Alloh bergan omonatlarim. Olam shodliklari sendadur, qizim. Hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor. Bu hayotda chunki baxtimga sen bor. Olam shodliklari sendadur, qizim. Hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor. Bu hayotda chunki baxtimga sen bor. Umringga bormanki, umr tilayman. Baxtingga o'lguncha sherik bo'layman. Bobong bilan buvinglarni singari ulg'ayganda rohating ko'rib yurayman. Umr o'tib borar, sira to'xtamas. Dunyoda go'zallar senga o'xshamas. Bir shirin so'zing dardimning darmoni. Sizni yaxshi ko'raman, dada, desang bas. Olam shodliklari sendadur, qizim. Hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor. Bu hayotda chunki baxtimga sen bor. Olam shodliklari sendadur, qizim. Hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor. Bu hayotda chunki baxtimga sen bor.